Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, Bilal kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan o'zimizni xonadonimizda qo'zi qo'chqorlarimizni video qilamiz. Xudo xohlasa, ikki partiya qo'yimiz bor. Chiroyli qilib chiqarib beramiz, xudo xohlasa, akalar. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, O'ptumchilar qishlog'idan mana video qilyapmiz. Birinchi partiyamizga 16 ta Hissor variantidan so'rag'anlarga zo'rlaridan akalar. Soni 16 ta, bari qo'chqor. Bo'ylari 65-70. 65 plyusga beraveramiz bo'ylarini. 16 ta, bari qo'chqor. Ko'rib turibsizlar, betlari tiniq hammasini. Akalar, 16 bosh qo'chqor. Manzillarimizda aytib o'tdik. Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, shu O'qituvchilar qishlog'idan video qilyapmiz. Qo'chqorlar yeb ichishlari zo'r. Xudo xohlasa, sinab olaverasizlar. Bir hafta bemalol yeb ichishiga, sinoviga so'rab beraveramiz. Akalar, hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga 3 milliondan beraveramiz. 3 milliondan xayri bor. Akalar, telefon qilaverasizlar. Hozir o'tib ham beramiz. Ichidan tanlab olish bo'lsa 3 million 100 dan. Agar 5 ta ichida chiqarib ber desalar 2 million 700 dan chiqarib beraveraman. 5 ta. 2 million 700 dan chiqarib beraveraman akalar. Ichidan. Telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 93 697 63 63 telefon raqamiga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib yo'lda qilib beramiz. Endi navbatdagi partiyamizga. Mana akalar, ikkinchi partiyamizga ham 16 bosh bari qo'chqor. To'g'liqqa o'tgan variantidan akalar. Soni 16 bosh. Yeb ichishlari zo'r, yem yeb turgan, yemda turgan variantidan akalar. Bularda bo'ylari 70 plyusi ham bor ichida, bir ikkita 70 plyuslari ham bor. To'g'liqqa o'tgan, yemga tashlayverasizlar bemalol. Bularda narxlari keladigan bo'lsa, bir joyga bo'lsa 3 million 100 dan, masalan 5 ta 6 tanlab olaman desangiz 3 million 200 dan tanlab olaverasiz. Agar ichidan 5 ta chiqarib ber desalar ham 3 milliondan ham ketaveradi bu ham. Xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar. O'zimiz chiqarib bersak, o'zimiz chiqarib bersak ketaveradi, xudo xohlasa. Akalar, telefon qilaverasizlar. Anaqa yemga yemlayveraman degan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Zo'rlardan mana orqalari ham chiroyli. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idan, o'sha O'qituvchilar qishlog'idan. Ko'ryapsizlar akalar, zo'rlaridan. E'tiborlaring uchun rahmat. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Obuna bo'lmagan bo'lsalar ham obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xohlasa arzon videolardan chiqarib turaveramiz qo'ldan kelganicha. Telefon qilaverasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.